Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu meni o'zimni mini tiplechkalarim. Ko'rib turganingizdek, yengil tiplechka qilib qo'yibman, ustiga stakan yopib, parlanib, bug'lanib, nam havoni ushlab turibdi. Bu zinzi gullarimiz. Zinzi gullarimizni bargidan ko'paytirishga qo'ygan edim. Mana bunisi Qora zamyakubus bilan zenzeni chatishtirganim. Ko'pchilik so'rashibdi. Nima bo'ldi zenze chatishtirganlaringiz deb. Hali hech narsa bo'lgani yo'q. Mana shu holda turibdi. Mana. Hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q. Qachonki buni yonidan detka chiqadi, shunda bilishimiz mumkin, qora rangda chiqadimi, yashil rangda chiqadimi yoki variegatni bo'ladimi, aralash bo'lib. Endi uni Xudo nasib qilsa ko'ramiz qanaqa o'zgarishda bo'lishini. Bunisi oddiy zenze. Buni ham ekib qo'ygan edim. Mini teplichkamizga bularni o'tkazadigan vaqt keldi, chunki mana shu holda necha marta og'nab ketdi derazadan. Necha marta tuprog'i to'kilib, necha marta yana qayta solib, qayta ekib, bechora hech bir rushnolik ko'rmadi deydi-ku. Ana shunaqa bo'ldi. Mana mini teplichkamizga joy bor hozir. Bularni men mana shu mini teplichkamizga o'tkazib olmoqchiman. Va sizlar bilan birgalikda buni qanaqa o'zgarish bo'ldi, tagini ham ochib ko'rishimiz kerak. Bismillahirrahmanirrahim. Hozir ochib ko'ramiz, nima yangiliklar bo'lganini. Mana. Mana o'sha chatishtirilgan zinzi barga. Kartoshkasini qarang, qancha katta bo'pti o'sha. Kartoshkasini ozgina yana katta qilishda davom etadi. Undan keyingina mana shu kartoshkadan nish urib detka berishi mumkin. Hozircha detka bergani yo'q va biz bilmaymiz hali qanaqa zinzi o'sishini. O'zgarish bormi? Chachishtirgan zinzingizda deganlarga mana shu o'zgarish hozircha. Mana shu natija hozircha. Kattagina kartoshka va tomirlari ham mustahkam zo'r bo'pti. Endi bunisini ham chiqarib olamiz. Zinzini. Mana bu zinzimiz ham ajoyib ko'rinishda. Kartoshkasi bor, tomirlari bor. Zo'r. Zo'r o'syapti. Bunda ham hali detka berish niyati yo'q shekilli, chunki detka berish niyati bo'lganda nish urib boshlardi, hali hech qanaqa nish urish bo'lmagan bunda. Buni ham hozir ekib olamiz. Bu yoqda Mana bitta qora zamyakubusimizni ekib qo'ygan edim. Buni qarang. Bargi chirib tamom bo'pti, lekin kartoshkachasi bor. Bittagina kartoshka mana. Buni ham qo'shib ekib qo'yaman. Qo'shib ekmayman, alohida ekaman buni. Bo'ldi, mana shu tog'lar. Hozir bularni ekib olamiz mini teplichkamizga. Mini teplichkamizning tuproqlari solinib, suvlanib tayyor bo'lib turibdi. Tuprog'i har doimgidek tuproq. Birinchi o'rinda mana shu kichkina chirib qo'ygan barchamizni ekib olaman. Shunday qilib. Ularga sal kattaroq
joyi ajratamiz. Sal tuprağını açıp alıp ekmesek tomirlarini shikast berib qo'ymaydi deb qo'rqayapman. Zenze gullarını çukur ekish kerak emas. Zamiakuks gulini, zenze gulini bular çukur ekilganini xohlamaydi. Har doim iloji boricha, hatto kartoshkalari ko'rinib turadigan darajada ekish kerak. Bular hozir detkasi buni eksak bo'laveradi, sal chuqurroq qilib, lekin o'sha tuvakka olganimizda iloji boricha gullarimizni eminmiz shu zenzi zamyakukslarni tomirlari ko'rinib turadigan darajada ustunroq ekishimiz kerak. Bu tuprog'imizga qumni miqdorini ko'proq solganman. Tomirlari sig'may ketyapti, hatto chunki tomiri juda zo'r o'sibdi. Katta bo'lib ketibdi tomiri. Keyin yana bir ma'lumot, zenzi zamyakuks gullari tor tuvakni yaxshi ko'radi. Katta tuvakda o'zini yaxshi his qilmaydi. Chunki katta tuvakda suv berganingizda namlik tezlikda ketmaydi, tezda qurimaydi namligi. Va namlik tez qurimaganda zamyakuks gullari o'sha kartoshkasi chirib boshlaydi, nobud bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun suvni kam berish kerak va o'zga tuvakka, ya'ni tor tuvakka, uzunroq tuvakka eksak maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunday qilib ekib oldim mana. Bo'ldi o'rtoqlar, mana shunaqa qilib ekib oldim. Endi bularni teplichkasini yopib, quyosh tushadigan joyga qo'yaman. Yoshadigan joyga qo'yganim ma'qul, chunki hozir уже kuz oyi, oktyabrni 25-chisi chislosi bugun, adashmasam 26-mi 25-chi chislosi bugun. Chisloda ham adashib ketdim, uzr so'rayman. Va bizda уже kuz oyida bilasiz, quyoshimiz yengil nur taratib boshlaydi, shuning uchun tik quyoshga qo'yganimiz yaxshi. Hozir buni deraza tokchasiga qo'yaman va sizlarga ko'rsataman qayerga qo'yganimni. Mana o'rtoqlar, deraza tokchasiga qo'ydim. Bu yerdan bizga to'g'ridan-to'g'ri quyosh tushadi. Mana bu ham zamyakuks gullarim. Buni ham har xil usulda ekib ko'rsatgan edim. Kichkina tuvakchaga ekib olganman. Yarim tabarik, to'liq barik, cho'pchalaridan har xil qilib o'stirib olgan edim. Buni ham tik quyosh tushadigan joyga qo'yib qo'yibman. Mana bular ham quyosh tushadigan joyga keldi. Mana. Xudo xohlasa chiroyli bo'lib o'sadi. Menga juda ham yoqdi bu mini parnikchamiz. Qulay narsa ekan. Men mana bunday qilib tarelkaga keramzit solib, ustiga suv qo'yib, nam havo qilish uchun stakanchalarimni qo'yib qo'yar edim bu yerga. Derazani har ochganda farzandlarim tushirib yuborar edi yoki og'natib yuborar edi. Shunday qilib rosa qiynalar edik. Ana endi hech kim tushira olmaydi meni teplichkamni. Hech kim tegina olmaydi. Tushib ketadigan narsa emas, kattagina narsa. Endi xudo xohlasa maza qilib o'sishadi endi. O'rtoqlar, mana shu bilan bugungi video roligim nihoyasiga yetdi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang.
videolarımızga like bosin. Videolarımız kengroq tarqalishida o'zingizni hissangizni qo'shing. Sog' salomat bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha.